Musayev. Do'stlar, bugungi videomizni ko'pchiligini o'sha talabiga qarab, juda ko'p insonlarni yozgani, so'raganiga qarab bo'g'atda o'zi niyat ham yo'q edi. Bu videoni qilish ham, chiqarish ham. Ya'ni Yulduz Usmonova temasi nima bo'ldi? Yulduz Usmonova qamaldimi? Yulduz Usmonovani litsenziyasini olib qo'yishdimi? Va hokazo degan gaplarni yozib tindirishgani yo'q. Har taraflama shu gap bo'ldi. Xullas, konkretnisiga o'tamiz. Yulduz Usmonovani sudlashgani ham yo'q, boshqa ham qilishgani yo'q. Hech narsa bo'lmadi. Даже o'sha sudga kelmadi degan gaplari ham, sud masalalari ham bu hammasi fake xabar. Ya'ni hech qanaqa o'tda haqiqat yo'q. Endi Yulduz Usmonovani litsenziyasini olishdimi degan gapni gapirishdi. Yo'q, litsenziyasini ham olganligi to'g'risida hech qanaqa xabar chiqqani yo'q. Ba'zi bir YouTube kanallar olib Yulduz Usmonovani litsenziyasini olishdi deb, "Молодец, Shuhrat Musayev" deb yozib chiqarishdi. No, o'tda hech qanaqa xabar ham yo'q, boshqa ham yo'q. Demoqchi bo'lganim, hech narsa bo'lgani yo'q. Yulduz Usmonova chiqdi, kechirim so'radi, bir ikkita videolar qildi. Shu bilan tema yopilib ketdi. Endi shu joyda baribir har bir odamni o'zini men o'zimni fikrimni ko'p marta aytdim. Ya'ni oddiy tashaldi-yu, lekin Yulduz Usmonova butun boshli ishlarni haqorat qilib padarlariga, ya'ni ularni padariga gapirgani uchun hech narsa bo'lmadi. Menga juda ko'p ayollar onalar yozdi. Men o'g'lim o'sha ichki ishlarda ishlaydi, nega menga la'nat aytyapti, sudkalab yuribdi meni bolam deb juda ko'p insonlarni norozichiligi bo'ldi bu masalada. Endi onalaridan ham kechirim so'radi, o'zidan ham kechirim so'radi. Bu yerda asosiysi ular kechirishdimi degan savol tug'ilyapti. Yo'q, ko'pchiligi kechirgani yo'q. Chunki kechirim bo'lganda samimiy kechirim so'rash u boshqa narsa, prosta tak gapirish bu boshqa narsa. Chin ko'ngildan kechirim juda ko'p insonlarga qabul qilingani yo'q. Xullas, Yulduzga chora ko'rilmadi va hech narsa o'zgarmadi. Uning orasida yana bitta yaxshi tema shu Yulduz Usmonovani bunaqa gapirishga majbur bo'lgani, boshqa bo'lgani, uni chiqib kechirim so'rashi va hokazo bum bo'ldi. Lekin bu ham bilasizlarmi, meni fikrimcha bir qanaqadir boshqa narsadan chalg'itish uchun yo bir ataylab uyushtirilgan narsa bo'lishi mumkin. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Sababi oddiy odam bunaqa gapni gapirganda u srazu uchib ketardi. Yo'qmi? Bu haqiqat. Bu haqiqat. Men xohlasanglar Instagramimda post o'sha onalar yozgan onalarning rasmini chiqarib qo'yaman. shuhrat.elparvar deb yozsanglar Instagramim chiqadi. Ko'rib o'zingizlar tushunib olasizlar. Men nimaga bu narsani aytayotganimni. Birinchidan, meni fikrimcha, endi Yulduz Usmonova nega jazoga tortilmagani o'ziga yarasha kichkina odam emas. Buni hammamiz bilamiz. O'ziga yarasha o'sha kuchi bor, qudrati bor odamlardan. Har holda sizlar bilan menga o'xshagan kichkina odam emas. No, o'ziga yarasha tanish bilishlari, ketida odamlari va hokazo bor. Bu narsani inkor qilib bo'lmaydi. Balki shu insonlar buni o'sha 15 yu yoki qanaqadir o'sha sudebniy proseslar bo'lmasligiga bir yordam berishgan. Bu endi fikr, tushunasizlarmi? Lekin oddiy odam bo'lganda dabdalasi chiqib ketishi aniq edi. Dabdalasi to'chni chiqardi. Qonun hamma uchun barobar, lekin bir xil payt qonunni даже kuchi yetmay qolar ekan, qaranglar. Balki qonun xohlamagandir deydi. Keyingi masala, ko'pchilik biladi, manba paradislar kelib video qilishganda Yulduz Usmonova, Ozoda Nursaidova temasi bo'ldi, boshqa bo'ldi. Hozir Abrom Muxtoralini chaynashga o'tib ketdi. Shu narsaga ham ozgina fikr bildirib qo'yaylik. Menda bir ikkita videolar bor. O'sha именно
ularni gapirgan gaplari Yulduz Usmonova to'g'risida, boshqa to'g'risida u narsani hali publikovать qilganim yo'q. Menimcha to'g'ri tushunishsa publikovать ham qilmayman, kerak emas deb o'ylayman. Prosta hamiliyonlik qilish keragi yo'q. Yulduzni yomonlab bir payt srazu уже opa-chopa bo'lib, bizni o'rtamizga g'alamislar fitnes oldi degan gapni chiqarishdi. Bu ham kizlamachilik. Boshida o'sha domlalarning temasi boshlanganda to'xtadi. Keyin Abram Muxtorali imенно ular mana shu ikkitasi deb aytmasdan o'zi shunaqa insonlarga deb video chiqardilar. Keyin bularni qo'zib ketdi. Ana gap egasini topdi degan narsa bo'ldi-yu, srazu ular yopishib Abram Muxtoraliga yopishib ketishdi. Orada juda ko'p insonlar kizlamachilik qilib, gapirgan gapidan tonib, gapni aylantirib samolyot ushirib yurishdi. Mayli, biz shoshmaymiz, oxirida gaplashaveramiz. Hamma narsani tagiga yetib isbot dalili bilan qilgan yaxshi. Ozodani Yulduz bilan o'sha konflikti borligini, uni yo'q qilmoqchiligini, konsert to'xtatmoqchiligini eshitdi-da, jim bo'lib qoldi. Allo, qani? Nega biz davomini ko'rmayapmiz? Qani o'sha fitna? Nega biz ko'rmadik? Tushuntirib bermayapsiz o'sha narsani. Nima bo'ldi? To'xtadimi? Baribir orada jasmiy mujik ekan borku, trans bo'lsa ham, iflos bo'lsa ham mujik ekan. O'sha faqat gapidan to'nmas ekanda, har holda chotini orasida bezi borligini isbotlayapti. Men o'zi bir tinga olmayman, lekin mujikcha ikkizlamachilik qilmasdan oxirigacha so'yapti. Ba'zi bir odamlar shu ikkizlamachilik qilib teskari aylanib o'shandan battar bo'lib o'tirishibdi. Keyin Ozoda to'g'risida yana ikki og'iz yaxshi gap aytmoqchiman. Bu insondan ham Alloh rozi bo'lsin. Shu Sirdaryoliklar uchun 5 ta uy yonidan pul ajratib 5 ta uy olib berdi. Alloh o'zi buni ajrini bersin, savobini bersin. Alloh rozi bo'lsin. Endi shu joyda davomi bizning Madaniyat vazirligi Yulduz Usmonova chiqqanda tanqidiy maqola chiqarishdi. Ya'ni hech kim yuzini chiqarib, Yulduz Usmonova, sen nega bunaqa qilding? Nima haqqing bor bunaqa deyishga? Litsenziyani olib tashlaymiz degan gapni gapirmadi. Lekin tanqidiy maqola qilib, bu madaniyatimizga to'g'ri kelmaydi, bu ishlar noto'g'ri deb bilamiz. Qaraylik, haqiqat anaqa noto'g'ri deb bilamiz va Yulduz Usmonovani kechirim so'rashini so'rab qolgan bo'lardik. Tamom. Ozodbek Nazarbekov madaniyat vaziri bo'lib turib, Yulduz Usmonovaga shu masalada ortiqcha gap gapirilmadi. Men u narsani hech tushunmadim. Shunda vazir, madaniyat vaziri bizni madaniyatli artistimizga hech narsa deya olmadimi? Qanaqa? Hozirgi kunda bitta narsani ko'pchiligi tushunishmayapti-da. Odamlarning ko'zi ochiq. Tarmoq hamma narsani yetkazib joy-joyiga qo'yib beradi. Mana men bu yerda kirib g'iybat deyotgan narsa ma'lumotni g'iybat bilan aralashtirma, surbotdan. Sur kuchuk. Endi qaranglar. Shu joyda hamma bilib ko'rib turgan narsaga to'g'ri izoh berish yo'q. To'g'ri odamlarni xohlayotgan narsasini qondirish yo'q-da. Odam xohlayapti, xalq xohlayapti shu narsani. Unda tarozga solib ko'rsang, 50 mingtasi bu yoqda turibdi, mingtasi bu yoqda turibdi. Odamlar qatnan u narsani tushunish kerak, bilish kerak. Bular shu narsaga qarab ish qilish kerakmi? Qilish kerak, lekin ular bu narsaga qarab ish qilishmayapti. Xullas, po'prost aytganda, men uchun ular Yulduzdan qo'rqishdi, tamom. Qo'rqishdi. Faqat shuni, tanqidiy maqola mingcha to'rt qator gap yozishdi. 50 ko'ziga ko'ringan o'sha to'rt qator gap bo'ldi. Nima bu? Chiqiylaydi hatabi xalqni ko'zini oldida azgina, "Ey, nima qilyapsan? Nima qo'yyapsan? Nima deganing bu?" deb bir og'iz azgina gap bilan bo'lsa ham prosta tak uchun ham gapirib qo'ysa bo'lardi-ku. Yo'q, uchun ham gapirilmadi. Ba'zi o'sha bilaga ham yurib beklamadimi bilmayman. Odamlar ko'rib turibdi, ko'rib turgan narsasiga buni izoh berish kerakmi?
vazirlik bo'lgandan keyin, san'at sohasi bo'lgandan keyin qanaqa o'tdi? Butun boshli mayli ichki ishlari so'kdi. Ularning ota-onasi, padarlari prichun bu. Men unaqa narsaga ishlaman chidamayman. Xudoyor Boboyev, mana yozayotgan kommentlarni o'qisanglar kulgili keladi-da. Seni ham shunday qilar kerak bo'lsa deb yozib yuborishibdi. Uyalli erkak bo'lgan, kesib tashalaring. Erkakman deb yuribsanlar-da, kommentariyda unaqa qilaman deb. Tak, g'iybat emas, ma'lumotman. Agar sizlar uchun bu narsalar g'iybat bo'lsa, butun televideniya, jurnalistika, hamma narsa g'iybat bo'lib qoladi. Odamning shaxsiy fikri bilan ma'lumot yetkazish bu g'iybat emas. Men chaynab o'tirganim yo'q, men fikrimni bildiryapman, mamlaqa qildi, mamlaqa qilsa bo'lardi deyapman. Qachon sal ongi fikrlash ba'zi bir odamlarda rivojlanadi, o'sadi. Iltimos kitoblar o'qinglar, g'iybat toifalarini o'qinglar. Uyat. Nima deydi? Gapirmaylik ishlab o'tirishga o'xshab, O'tiraymi, men ham gapirmayman, men ham kommentariy yozib o'tiray. Ba'zi bir o'sha kommentariyni kachoklariga o'xshab qo'limga muskullarni ko'rsatib, mana men mamlaqa yozishni bilaman deb kommentariy yozib o'tiring bekinib. So'kib buni mashna qiling. Uyatku bu. Siz gapira olmaydigan narsani birov chiqib gapiryaptimi? Unaqa g'iybat qilma, unaqa qilma. Sizga yoqmayaptimi? O'zingizni fikringizni bildiring. Odamni so'kib, uni nafsoniyatiga tegib mazbarni erishib bo'lmaydi. Fikr bor. Odamni mana miya yozadi chiroyli qilib. Ukam, sen menbekdan noto'g'ri gapiryapsan.